Jari yilni 10 va 11 noyabr kunlari Samarqand shahrida Turkiy davlatlar tashkilotining birinchi sammiti o'tkaziladi. Mazkur ommaviy siyosiy tadbirni yuqori saviyada o'tkazilish munosabati bilan shu kunlari Samarqand shahrining Ibn Sino, Boston saroy, Universitet xiyoboni, Namozgoh, Sadriddin Ayni, Registon, Rudaki, Shohizinda, Usta Omar Jo'raqulov, Islom Karimov, Afrosiyob, Beruniy, Mirzo Ulug'bek, Gulobod, Muqimiy va Dahbed ko'chalarida transport vositalarining harakatlanishi vaqti-vaqti bilan cheklanadi. Harakat qatnovi cheklangan ko'chalarda tez tibbiy yordam va favqulodda vaziyatlar bo'linmalari transport vositalariga istisno tariqasida harakatlanishga ruxsat beriladi. Barcha yo'l harakati qatnashchilariga noqulayliklar tug'dirmaslik maqsadida aylanma yo'llar orqali harakatlanish tashkil etilgan. Hurmatli yurtdoshlar va yurtimiz mehmonlari, yuzaga kelayotgan vaqtinchalik noqulayliklarni to'g'ri tushungan holda salbiy holatlarga yo'l qo'ymasdan vaziyatga xolis baho berishingizni ko'chalar va yo'llarda xavfsizlikni ta'minlayotgan jamoat xavfsizligi xizmati va yo'l patrul xizmati xodimlar talablarini aniq bajarishingizni so'rab qolamiz. Zero muhim tarixiy ahamiyatga ega bo'lgan tadbirning respublikamizda yuqori saviyada o'tkazilishini ta'minlashda belgilangan qoidalarga amal qilgan holda barchamiz qat'iy intizom bilan hissa qo'shaylik.